Assalomu alaykum, bizni kuzatayotgan barcha-barchalarga. Mana bugun Qirg'izistonning Sulitda shahrida mehmondamiz. Juda ham xursand bo'ldim. Nimadan? Bizni juda ham boshqacha kutib olishdi o'zlarining milliy an'analariga ko'ra. Men umuman boshqacha tasavvur qilgandim. Men o'ylaganimdan ham juda ham mehr-muruvvatli insonlar juda ham ko'p ekan. Ilohim, O'zbekiston Qirg'iziston o'rtasi aloqalarimiz hech qachon uzilmasin, do'stligimiz abadiy bo'lsin. Hamma-hammalarga katta rahmat. San'atkor do'stlarimizga ham omadlar tilab qilamiz. Barcha-barchangizni faqat yaxshi kunlaringizda xizmatda bo'lishni Allohim o'zi nasib etsin. O'zgacha to'yibotat. Bu yerda ko'p ulug'lar yashay. Anchilar o'zgacha o'rchundi. Ko'pchilik elning masasida o'zbek xalqi yashashatda. Biz bu kishilar bilan o'ta intimoqda do'stlikda turamiz. Sulitda shahrini mana atayin alistan atartib, yo'l qartib kelib qolgan O'zbek Respublikasining yaxshinaqa irchi qizi kelib, avdusim bilan Gulnur yaxshinaqa singib kelib qoldi. Xush kelibsiz bizning yerlarga. Sizning chiqarmachiligingizga biz cho'ng-cho'ng yigitlarni qalaymiz. O'sha bizning elimizga kelib, o'zingizlarning madaniyatingizni tartiblab, ir chiqarmalaringizni tartiblab, bizning elimizga har doim yer bering.